Diqqat shoshilinch xabar. Bugun O'zbekistonning 3ta viloyatida qor yog'ishi e'lon qilindi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Be'etibor bo'lmang. Ushbu ma'lumot barchaga yetib borsin. Bugun kunduz kuni O'zbekiston bo'yicha yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat Buxoro, Navoiy, Samarqand viloyatlarida ba'zi joylarida biroz qor yog'ishi mumkin. Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarining ba'zi joylarida yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Ba'zi joylarga tuman tushadi. Yo'llarda yaxmalak kuzatiladi. Havo harorati 0-5 daraja sovuq, ba'zi joylarda 3 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida ba'zi joylarda qor yog'adi. Tuman tushishi mumkin. Yo'llarda yaxmalak kuzatiladi. Qor ko'chish xavfi bor. Havo harorati 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq bo'ladi.